Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va mehmonlari, aziz yurtdoshlar. Bugungi videomizda Moskvadan O'zbekiston shaharlariga yanvar oyi uchun aviareyslar ro'yxati bilan tanishtirib o'tamiz. Ushbu videomiz YouTube'da keng tarqalishi uchun videomizga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Birinchi aviareysimiz Jukovsk-Buxoro yo'nalishi bo'yicha 7-yanvar kuniga 10300 rubldan, 23 kilo bagaj qo'shimcha 5 kilo ruchnoy 3 vaqti 01:30 da. Domodedova Urganch yo'nalishi bo'yicha 3-yanvar kuniga bilet narxi 16500 rubldan, 23 kilo bagaj qo'shimcha 5 kilo ruchnoy 3 vaqti 23:30 da. Jukovsk-Qarshi yo'nalishi bo'yicha 8-yanvar kuniga bilet narxi 10600 rubldan, 23 kilo bagaj qo'shimcha 5 kilo ruchnoy 3 vaqti 21:20 da. Jukovsk-Samarqand yo'nalishi bo'yicha 8-yanvar kuniga bilet narxi 1800 rubldan, 23 kilo bagaj qo'shimcha 5 kilo ruchnoy 3 vaqti 13:55 da. Domodedova Farg'ona yo'nalishi bo'yicha 9-yanvar kuniga bilet narxi 12000 rubldan, 23 kilo bagaj qo'shimcha 5 kilo ruchnoy 3 vaqti 22:50 da. Jukovsk-Tashkent yo'nalishi bo'yicha 6-yanvar kuniga bilet narxi 12800 rubldan, 23 kilo bagaj qo'shimcha 5 kilo ruchnoy 3 vaqti 02:30 da. Domodedova Qarshi yo'nalishi bo'yicha 13-yanvar kuniga bilet narxi 9500 rubldan, 23 kilo bagaj qo'shimcha 5 kilo ruchnoy 3 vaqti 22:30 da. Domodedova Samarqand yo'nalishi bo'yicha 13-yanvar kuniga bilet narxi 9800 rubldan, 23 kilo bagaj qo'shimcha 5 kilo ruchnoy 3 vaqti 22:30 da. Aviabiletlarni Rossiyaning istalgan aviakassalaridan xarid qilishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, uchadigan kuningiz COVID test natijalari qo'lingizda bo'lishi shart. O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sağ ol, selamat olayım.